Muhammed Aziz, Muhammed Yusuf degan birodarimiz o'zi muhtoj bo'lmay turib yoki haqli bo'lmay turib muhtojlar uchun mo'ljallangan xayriyadan talab qilish qanday amal? Bu haqida dinimizda qanday ma'lumotlar mavjud debdilar. Xo'p, bu o'sha payg'ambar sallallohu alayhi va sallam keltirgan shariatda tilamchilikni harom ekanligi to'g'risidagi mavzuga aloqador. Biz tilamchi deganda masalan gadoychilik qilib, tilamchilik qilib yurgan odamlarni xayolimizga keltiramiz. Tilamchi faqat ular emas. Tilamchi o'zi haqli bo'lmagan narsani odamlardan so'rasa, o'zi boy bo'lsa ham tilamchi hisoblanadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qasam ichib aytganlar ba'zi masalalarni. Allohga qasamki deganlar. Payg'ambarimiz qasam ichyaptilarmi? Bu haqligi %100. Allohga qasamki, bir inson haq bo'lsa va unga tuhmat qilinsa va o'sha tuhmatga sabr qilsa, Alloh taolo o'sha haq insonni aziz qiladi deganlar. Aziz qiladi. Allohga qasamki aziz qiladi. Ko'ryapmiz hayotimizda buni. Haq bo'lganingizdan keyin tuhmatchilarning tuhmatiga, turli xil shantaj montajiga, ularning bu qilayotgan ishlariga qalbingizda haligi umidsizlik bo'lmasin. Haqmisiz, Alloh taolo g'alaba qildiradi. Yana qasam ichganlar. Allohga qasamki, so'rash bilan odam boy bo'lmaydi deganlar. Odamlardan tilamchilik qilgan odam boy bo'lmaydi deganlar. Qasam ichib aytganlar. Yana qasam ichganlar uchinchisi Allohga qasamki, berish bilan kambag'al bo'lmaydi deganlar. Zakotni bergan odam kambag'al bo'lmaydi. Bu ham qasam bilan ichganlar. Shuning uchun zakot nima deydi ulamolar? Zakot molni, mablag'ni himoyachisi, qo'rg'oni. Shu hadislarda tilamchiga alohida urg'u berilgan. Tilamchilik hamma narsasi bo'lsa ham birovdan bir narsa tilansa tilamchilik shu. Endi muhtojlarning haqqini talab qilib tilab olsa bu juda sharmandalik. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan o'sha qiyomat kunida tiriladigan dunyodagi amallari simosidan bilinib turadigan odamlar ichida tilamchini sanaganlar. Tilamchini ham odamlar ko'rib bilarkan. Nimadan? Yuzida teri bo'lmaydi. Yüz, mana şu yüzümüzü güzel, çıralı korsatıp durgan narsa teri, mana bu teri. Şu teri bu miydi? Yani skelet kelle bilen. Kelleni uzunu, uzu bilen tırladı. Trik, yani hesap ki diyebdi. Körgen adamlar karab ayetedi ki, o bu tilemçiyken ki bu deydi. Yani tilemçilikni caiz sıfatı var. Yani kaçan geçe tilemçilik caiz? Mubah boladı. Kimge? Bir odam deylik, uyida yemoq yo'q. Hech narsa yo'q. Bolalari chinqirab yotibdi. Shu odam ko'chaga chiqib, bir kunlik taomni ko'chadan odamlardan tilanib olib, bir kunlikka kifoyasini yiqqandan keyin kelib uyiga bolalarga oziq-ovqatini berib, ertaga yo razzoq qilib yotishga ruxsat shu. Tilamchilik qildi, qo'liga masalan 50 ming so'm pul tushdi. 50 mingga masalan ikkita non oladi, un oladi, boshqa narsa olib, bugun ovqati yetarli. U cho'ntakka sop qo'yib yana tilamchilik qilsa harom. O'sha payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan qiyomatda og'ir vaziyatda tiriladigan odam mana shu tilamchi bo'ladi. Tilamchilikning ruxsat joyi bor. Haligi فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ oyatidan kelib chiqib aytadi ulamolar. O'lim xatari o'ta qiyinchilik bo'lib qolsa, shu birovlardan borib so'rab, tilamchilik qilib, kunlik ovqatini topib o'tirishga muboh, ruxsat shunga. Shunga o'sha kunga ruxsat. Ertaga yana boshqa harakatini qiladi. Lekin imkoniyati bo'lib turib, puli bo'lib turib, eshigining tagida Malibu'si bo'lib turib odamlarni o'sha qiyinchilik paytida haqqini chaqirib olib uni yeyish yegan odamga harom. Endi ba'zilar musulmon bo'lmasligi mumkin unaqa odamlar. Ularga ham bermaslik kerak. Endi ba'zida chaqirib qo'ydi, endi odamlarga ibrat tushun, mayli ozgina berib ketamiz deb berib ketishyapti. Tamomda mayli, u ibrat uchun qilgan foydasi ko'proq bo'ladi.
Hamma qo'yib tashadi o'sha hodisani. Lekin berilmaydi. Masalan, ko'chada tilamchilik qilib yuradigan odamlar bor-a. Bilasiz, u kasb uni. Unga berib bo'lmaydi. Nima uchun berib bo'lmaydi? Chunki uning tilamchilik qilib yurishligiga yordam beryapmiz biz. Shariatga zid ish qilayotganiga yordam beryapmiz. Bo'lmaydi, bu joiz emas. O'rniga berish kerak, o'rniga. Kasb bo'lib qolganga joiz emas. To'g'ri, Qur'oni Karim "Va amma sa'ila fala tanhar" degan. Sa'il bir tilamchi kelib sizdan bir narsa so'rasa, unga zajr qilmang degan. U haqiqiy sa'il. Haqqi bor so'rashlikka haqqi bor, qiynalib qolgan odam. Unga zajr qilmaslik kerak. Imkon bo'lsa yordam berish kerak, ko'nglini ko'tarish kerak. Yordam bera olmasangiz, yordam beradigan odamga dalolat qilish kerak. Haqqiga duo qilish kerak. Bu joiz bo'ladi. Lekin shunaqa kasb qilib olganlarga bu oyatni dalil qilsa, yo'q, o'tmaydi bu. Aldanmasligimiz kerak. Tilamchilikka yo'l ochib bermasligimiz kerak. Tilamchilik yaxshi kasb emas, mutlaqo, mutlaqo jamiyatni orqaga tortadigan narsa. Payg'ambar alayhissalom tilamchiga aytdilarki, Allohga qasam boy bo'lmaydi. Dunyoda bir ikki bo'lmaydi. Ya'ni boy degani to'ymaydi, hech qachon to'ymaydi. Tilamchilikka o'rganib qolgan odam to'ymaydi u. Ba'zi tilamchilarni odamlar orqasidan surishtiradi-da, orqasida dangillama uylari, hamma narsasi bo'ladi uni. Bo'ladi. Lekin u baribir shu dangillama uylari boshqa narsasidan foyda ola olmaydi. Yig'adi-yig'adi yana borib tilamchilik qiladi, yig'adi-yig'adi yana tilamchilik qiladi, keyin bir kun mashinadagida qolib ketadi yo o'ladi bir joyda, ko'mishadi, qolgan to'plagan narsasi boshqalarda qolib ketadi. Shariat qaytargan, ya'ni وانتشت روحي